Alloh taboraka va taolo jannatni vasflaridan bittasida aytayaptiki, jannat shunday joyiki, u yerda ko'zlar lazzatlangan hamma narsa bor. Va fiha ma tashtahihil anfus. Nafslar nimani ishtaho qilsa, nimani xohlasa bor. Deb gapirsalar, o'tirganlar ichida bittasi kashandasi bor ekan. Sigaretga nihoyatda shinavanda ekan. Hazrat ma'ruza qilyapti, u xayoli sigaret bilan turibdi ekan. U hamma narsa bo'lsa, Hazrat, shu sigaret ham bo'ladimi deydi. Biz Hazrat aytadilarki, Hazrat so'kish uslublarida birovni badbaxt demasdilar-da, kambaxt deb so'kardilar. Voy kambaxt. Shuncha noz ne'matda desam, yana o'sha sassiq sigaretni eslaydi bu. Xudoning va'dasi haq dedilar. Banda nimani istasa beraman deyaptimi? Sigaret istasang sigaretni ham beraveradi-yu, lekin tutatgan bir jahannamga kirib chiqasan deydilar.